O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining navbatdagi onlayn majlisi bo'lib o'tdi. Unda ulamolar va soha mutaxassislari tomonidan Ramazon hayiti qaysi kunga to'g'ri kelishi, Hijriy 1445-yil Shavvol oyi hilolini kuzatish bo'yicha qilinayotgan ishlar hamda falakiy hisob-kitoblar atroflicha tahlil qilindi. Shuningdek, dunyodagi yirik fatvo idoralari va nufuzli astronomiya institutlari axborotlari batafsil ko'rib chiqildi. Turkiy davlatlar dini idoralari mas'ullari bilan ham ushbu masala keng muhokama qilindi. O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi fiqh qoidalar, falakiy hisob-kitoblar va astronomik kuzatishlarga tayangan holda joriy yilda yurtimizda Ramazon hayiti 10 aprel chorshanba kuniga to'g'ri kelishi kutilayotganini ma'lum qildi. Ma'lumot o'rnida Ramazon hayiti munosabati bilan barcha xodimlar ketma-ket 3 kun dam oladi. Prezident farmoni bilan belgilangan dam olish kunlari 10 aprel chorshanba Ramazon hayiti kuni, 11 aprel payshanba barcha uchun qo'shimcha dam olish kuni, 12 aprel juma, 13 aprel shanba kunidan ko'chirilgan dam olish kuni, 13 aprel barcha uchun ish kuni sifatida belgilandi.